G'aming qattiqlig'in qilsam xitoya, eshitsa tosh anga aylar siroya. Ko'ngil g'am shomidan chiqmoqqa bo'ldi, boshog'liq nog'a keng shamting hidoyat. Nenav oldingda shavqimni qilay sharh, ki husningdek anga yo'qdir nihoyat. Hayoling ko'nglim ichra mustaribdir, kim ul vayrona issiqdir bag'oyat. Alisher Navoiyni tasavvuf haqida, tariqat haqidagi fikrlaridan juda ko'p haligi misollar keltiryapmiz. Mana shunday misollardan yana biri u kishi G'aroibi Sig'ar devonida o'zlikdan qutulmoq suhbatida va anoniyat tarki shiddatida sarlavhali bir qit'a yozganlar. Unda shu ko'ngilga xitob qilib, tan taxtasining bu tubsiz girdobdan, ya'ni shaytoniy mayl-u havaslardan sohilga chiqishini istasang, bu oson emas deydilar. Ey ko'ngil, tan taxtasin bu qa'ri yo'q girdobdan istasang sohilga chekmak, bilki bu oson emas. Ya'ni bu yerda o'sha tariqatga ishora qilyaptilar-da. Riyozatga, tariqatga ishora qilinyapti. Endi o'zingni nimayni, ko'nglingni, vujudingni, ruhingni, ya'ni bu har xil shaytoniy mayl va havaslardan, orzulardan qutultirmoqni istasang bu oson narsa emas deydilar-da. Endi buni javobini beradilar keyingi baytlarda. Shoir keyingi baytda bu ishning chorasi sifatida tasavvuf yo'lini ko'rsatadilar va uni amalga oshirish uchun nima qilish kerakligini, qanday shartlari borligini ham aytib o'tadilar. Piru istidodi tavfiq o'lmasa bo'lmas bu ish, kimdirur kim bag'ri bu hasratdan oning qon emas dedilar. Endi deydilar, mana shu inson o'sha o'zini har xil nafs vasvasasidan, shaytoniy mayl va havaslardan qutulish oson emas, ammo bunga 3 ta narsa kerak deydilar, 3 ta shart kerak deydilar. Bittasi pir deydilar. Albatta bir murshid bo'lish kerak, pir bo'lish kerak, iste'dod bo'lish kerak. Insonning o'zida ham bir iste'dod, bir g'ayrat, bir himmat, bir havas bo'lish kerak. Xudo bergan bir haligi farosat bo'lish kerak deydilar. Endi uchinchisi tavfiq, ya'ni Allohning berilgan tavfiq, hidoyat bo'lish kerak. Shular bo'lmasa bu ish bo'lmaydi deydilar. Kimdirur kim bag'ri bu hasratdan oning qon emas deyaptilar. Ya'ni bularsiz demak ish bo'lmaydi. Ammo deydilar, bu ishlar bilan ham o'sha maqsadga yetish o'zini yana choralari bor, o'zini riyozatlari bo'ladi deydilar. Demak, bayt mazmunidan anglashilmoqdaki, tasavvufda muvaffaqiyat qozonish, o'zlik yukidan xalos bo'lish uchun 3 narsa lozim. O'zlik yukidan deyaptilar. Pir, ya'ni murshidi komil, iste'dod, ya'ni muridning suluk yo'lida oqilona va qat'iyat bilan harakat qilishi. Mana manoqiblardan ma'lumki, Hazrat Bahodir Naqshband Buxoro mozorlarini ziyorat qilish paytida xojagon shayxlari, xususan Xoja Abduxoliq G'ijduvoniy hazratlarining ruhoniyatlari bilan uchrashadilar. Navoiy ham bu ruhoniy muloqotni o'sha Nasoiyul Muhabbat tazkirasida chiroyli qilib bayon qilgan va u kishi yozadilarki, mabodiy ahvolda bir kecha g'alaboti jazabotdan Buxoro mazorotidan 3 mazorga yetishdim. Hazrat Bahodir Naqshband aytibdilar. Har mazorda bir chiroqdan ko'rdim yonadurg'on. Har mazorda bir chiroq bordan ko'rdim dedilar. Yonib turibdi. Yog'i to'la va fatinalari yog' ichida. Ammo fatinalarga biror nima harakat bermak kerak ediki, yaxshi tutashqay va yorug'ay. Lekin piltalar o'sha yoqqa botirib turgan, yog' shim turgan piltalarga ozgina harakat qilsa nima qilardi? Ular yaxshiroq yonardi deydilar. Bu holni Abduxoliq G'ijduvoniy hazratlari izohlab shunday deydilar. Ul chiroqlarki
bu chiroqlarki kayfiyat bilan senga ko'rgizdilar, ishoratu bashoratdir senga bu yo'l qobiliyat va iste'dodidan. Ya'ni bu tasavvuf tariqat yo'lida senda qobiliyat va iste'dod borligiga bir ishora deyaptilar u chiroqlar. Ammo iste'dod fatilasini harakatga keltirmoq kerak. To yorug'ay va asro zuhur bo'lg'ay. Ya'ni Hazrat Bahodir Naqshbandga aytayaptilarki, sizda o'sha iste'dod bor. Lekin uni nima qilish kerak? Harakatga keltirish kerak. Undan foydalanish kerak. Uni piltalarini harakat qildirish kerakki, toki bu yorisin, nur taratsin dedilar. Uchinchisi tavfiq, ya'ni Allohning rushdi hidoyati. Ba'zilar tavfiq so'zini pir bilan iste'dod egasining maqsadlari muvofiq kelishi deb izohlaganlar. Endi mana shu o'rindan ko'rdikki, demak Hazrati Bahodir, Hazrati Alisher Navoiy demak tariqatda 3 ta narsa kerak dedilar. Pir, iste'dod, tavfiq. Shuni bilib olishimiz kerak. Endi o'sha qit'ada yana davom etib yozadilar. Tariq joddai shar irur bu dayrishra ki anda kimki suluk etdi bo'ldi ahli tariq. Demak tariqdan maqsad bu joddai shar, ya'ni shariat yo'li, shariat ahkomlari ekan. Kimki shariat doirasida suluk etsagina u haqiqiy ma'noda ahli tariqatdir deydilar. Shariatsiz tariqatga kirganlarni shaytonlar iymonini olar ermish deydi Hazrati Yasaviy. Ya'ni tariqatga kirish uchun albatta kishida ilm kerak, shariat ilmi kerak, boshqa ilmlar kerak. Mana shu ilmlarni yaxshi bilsa, keyin tariqatda unga keng yo'llar ochiladi deydilar. So'radilar Hazrat Naqshbanddan, sizni tariqangizni qanday topish mumkin? Aytdilar, shariatni mahkam tutish va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sunnatlariga to'liq amal qilish bilan. Endi navbatdagi baytda tavfiq so'ziga urg'u beriladi. Ahli tariqat bo'lish, unda ma'naviy maqomlarni zabt etishning yana bir sharti hidoyati tavfiqdirkim, haq tomonidan haqiqat kishvariga qat'iy yo'l olish istagining paydo bo'lishidir. O'sha Alloh bir tavfiq beradi qalbgaki, unda o'sha tariqatga kirish bir orzusi paydo bo'ladi. Shu yo'lga kirish, shu yo'lda bir maqom, martaba, shu yo'lda bir zikr qilish istagi paydo bo'ladi. Bu o'sha Alloh tomonidan berilgan bir tavfiq, hidoyat deydi. Yana hidoyatni tavfiq ulki bergay haq, ko'ngilga dag'dag'ay azmi kishvari tahqiq. Endi bu kishi aytadilarki, bu kishvari tahqiqni, ya'ni haqiqat shahrini zabt etish oson emas. U kishini aytishicha, ya'ni o'sha Navoiy Hazrati yozishicha, uning yo'li juda ham bo'rtoq, notekis, tuni zulmatu dashti olis. Tariq ahli unda ko'pu, ammo hech kimga rafiq yo'ldosh yo'q. Yo'l asru burtoq irur. Egri chugri tun qorong'u dasht uzun. Ko'p asru qat'i tariq ahliyu yo'q anda rafiq. Ya'ni bu yo'lga kirgandan keyin uni mashaqqatlari bo'ladi. Lekin bu yo'lga kiruvchilar ko'pi, lekin senga haqiqiy rafiq bo'ladigan, yo'ldosh bo'ladigan bo'lmaydi. Bu yo'lda o'zing harakat qilishing kerak deydilar. Shunday bir sharoitda qanday yo'l tutish kerak? Shoir quyidagi baytda chorasini aytadi. Kishiga bo'lmasa hodi, padid emas maqsad, hidoyat o'lmay aning qat'in etmagil tasdiq. Ya'ni demak baytda ikki asosiy narsaga e'tibor qaratilmoqda. Allohning hidoyati, ikkinchisi hodi, ya'ni hidoyatga boshlovchi pir lozim. Agar shu ikkisi bo'lmasa, u yo'lni zabt etib bo'lmaydi. Bu dashni qat etib haqiqatga yetish og'irligini e'tirof etgan shoir ilohiy ishqdan sarmast qiladigan soqiyga, pirga murojaat etadi va agar qadah g'ami qadar chuqur bo'lsa ham uni to'ldirib may berishini so'raydi. Xullas kalomki bu qit'ada davom etadi. Mana shu qit'ada ham demak Ibrohim aka Hazrat Navoiy o'sha tariqatga kirish yo'llarini, uni mashaqqatlarini, bu yo'lga kirish uchun insonga nima kerakligi va kirgandan keyin qanday bir inson o'zini tutishi kerak, mana shularni ham juda chiroyli qilib haligi bayon qilib bergan ekanlar.
shu 3ta masala bo'lmasa natija bo'lmaydi deyaptilarda endi. Mana Hazrati Bahodir Naqshbandiy bobomiz o'zlar o'sha Naqshbandiy kitoblarda, ya'ni Maqomoti Hoja Naqshband degan kitobda aytayaptilarki, bizga buyurilgan Payg'ambar alayhissalomning shariatlari buyurgan ish mana shu kimiki qalbida iymon urug'i yo'q bo'lsa, iymon urug'i qadamoqliq deyaptilar. Kimiki qalbida iymon urug'i bor, lekin xas-xashak qoplagan, xas-xashakdan tozalamoqliq. Kimiki qalbida iymon daraxti o'sib chiqqan bo'lsa, naqshi bog'lag'aymiz deganlar. Ya'ni naqshdan murod asosan ishqi ilohiyda. Mana Hazrati Jomi, Hazrat mana Navoiy hamsani yozib bo'lib, Hazrat ustozlarni oldiga olib qo'yganlarda shu bu kishi Turkiyadan xabar bo'lgan ekan, o'qib aytganlarki, Xiratnoma Iskandariyda muqaddimasi aytyaptiki, ba turkiy zabon naqshi omad ajab ki jodu doman ro buvat muhrilab. Ya'ni turkiy tilda shunaqa bir ajoyib naqsh dunyoga keldiki, endi so'zda sehrgarlarni ham og'ziga muhr bosilib qoldi. Ular majol qolmadi gapirgani. Endi buni qanaqa bir yuqori saviyada yozilganiga baho beryaptilarda, lekin mana shu ishqiy asar deyaptilar hamsani. O'shanga o'xshagan maqsad, mana shu tasavvufdan maqsad ishqi ilohiy hosil qilishda. Navoiy mana hamsada aytayaptilarki, bo'lmasa ishq ikki jahon bo'lmasin. Ikki jahon demakim jon bo'lmasin deganlar. Agar ishqi ilohiy bo'lmasa, dunyoni ham bo'lmagani yaxshi degan ekanlar. Odami ersang demagin odami, oniku xalq ishidan g'amiydigan o'sha mashhur baytda mana Abdurahmon Jomiyda hayotlarida Hazrat Navoiyga yozgan maktublarning to'plami bor mana shunda. O'sha maktublarda biror marta o'zlarining ehtiyojini so'ragan emaslar Jomiy. Hazrat Navoiy endi amir bo'lganlar, mohrdor bo'lganlar. Butun ana shu bechora xalqlar kelib Jomiy Hazratga arzini aytar ekan, bu kishi keyin xat yozib, bu kishidan iltimos qilar ekan, shu odamni hojatini ravo qiling deb. Mana shu faqat xalqni nimasi g'ami bilan yashagan bular. Mana Hazrat mana Navoiyning o'zlari ham Vaqfiya kitoblarida aytayaptilarki, men butun davlatimni, g'ayratimni, kuchimni Allohning roziligi uchun sarfladim. Lekin Allohning ikkita fardini bajara olmadim. Bittasi hajga bora olmadim. Bittasi zakot bera olmadim. Mana shu maqsad nima bu gaplar aytishdan? O'zi Navoiy Hazrat bitta baytda aytayaptilarki, gar kissa to'la dunyo moli esa xushroq, lekin xushroq andin ko'ngil holi esa. Ya'ni cho'ntak to'la tilla bo'lsa-yu, o'shani vasvasasidan ko'ngil holi bo'lsa. Shuni uddasidan chiqqan odam shu Hazrat Navoiy badavlat odam bo'lganlar, lekin mana ko'p tasviralarda yozilgan qancha masjid, madrasa, xonaqoh, shifoxona, g'aribxona, ko'prik, mana shu anhor, mana hozir o'sha Navoiy qovlagan anhor hozir ham Mashhadda ishlab turibdi. O'shanga o'xshagan narsalarga kuchlarni sarfladilar. Endi zakot bera olmadim deyaptilar. Nimaga zakot bera olmadilar? Mana bu domla ham aytdilar, zakot berish uchun 1 yil o'sha nisobga yetgan pul egasida turish kerak. Ana undan keyin zakot farz bo'ladi. Lekin bu kishida bir kun ham turmagan. Ba'dan kelaveradi, ba'dan sarf bo'laveradi. To'xtovsiz. Qancha odamlarga hojatini ravo qilganlar. Endi hajga bora olmaganlar sababi, endi hajga boramansalar, Xuroson katta davlat bo'lgan, birorta viloyatda to'palang qo'zg'alon ko'tarilar ekan. Endi Husayn Boyqaro bu kishidan iltimos qilar ekan, shuni tinchitib bering, yana yilga boring deb. Ana lekin yana yilga yana boraman desalar, yana shunaqa. Iroqning podshosi Yoqubbek bu kishi muxlis bo'lgan, har yili xat yozar ekan. Iroqqa keling, men sizni xizmatingizni qilib haj qildirib kelay deb, lekin imkoni bo'lmagan. Oxirgi marta hajga ketganlarda Mashhadga yetganlarda yana qaytarib kelishgan ekan.
shunaqa to'palayda tinchitib bering. Endi bu gaplardan maqsad shuki, bu odam hech o'zini o'ylamagan. Mana shu ishlar bilan qancha odamlarning qoni to'kilishini oldini olgan odam. Minglab hattoki odamlar qoni to'kilmagan. Shu kishi sababli. Nimaga? Boshqa amirlar borsa, yo podshoni o'zi borsa, albatta qon to'kilib keyin tinchitiladi. Bu kishi borsa nasihat bilan tinchir ekan. Nimaga? Xuroson davlatida nihoyatda hurmatlari, e'tiborlari baland bo'lgani uchun mana shu Huson Boyqori ham shu kishiga yalingan mana shu holatlarda. O'shani uddasidan chiqqan. Mana endi uylanmadim deyaptilar. Lekin Allohdan rahmatidan umidimni uzmayman. Nimagaki? Iso alayhissalom ham butun kuch g'ayratlarini Alloh roziligiga sarfladilar. Mana Alloh taolo darajalarni ko'tarib 4-osmondalar deyaptilar. O'shanga o'xshagan men ham mana shu Allohning rahmatidan umid qilaman. Nimagaki Iso alayhissalomga o'xshagan men ham butun kuch g'ayratimni Alloh roziligiga sarfladim deyaptilar. Ushbu osmonga nechun Isoga ham nafas bo'lmay, bihamdillah tajarrud billah himmatin qanotim bor. Ya'ni osmonga shu nimaga Iso alayhissalomga sherik bo'lmas ekanman. Allohga, Xudoga shukrki, tajarrud billah himmatin qanotim bor. Tajarrud dunyoni boyligiga his qo'ymaslik, pisand qilmaslik. Endi himmat mana bu saxovat. Ikkala qanot bilan uchib chiqib Iso alayhissalomga sherik bo'lishda umid qilaman deyaptilar. Juda yaxshi gaplar bo'ldi. Umuman Naqshbandiya tariqatini mohiyatiga nazar solsak, bunda har bir kishi o'zini yetishtirish va boshqalarni ham yetishtirish turadi. Ikkita narsa. O'ziga xizmat qilish, amali solihlar qilish va ayni paytda xalqqa xizmat qilish yotadi. Biz buni aytayotganimizning sababi shuki, demak Naqshbandiyani tariqatini asl mazmun mohiyatida mo'min musulmonlarning g'amini yeyish, mo'min musulmonlarga qo'ldan kelgancha yordam qilish va ayni paytda o'zini ham yetishtirish. Mana Hazrati naql qilishicha Bahoddin qasri Orifonda qurilayotgan masjidda xizmat qilish chog'ida boshiga loy va tuproq ortib masjid tomiga tashirkanlarda aytarkanlar: Bajon mi kunam koritu charo nakunam, basar mi kasham boritu charo nakasham. Mazmuni: Allohim, sening xizmatingni jonim bilan ado qilaman. Nega uni ado etmayin? Sening yukingni boshimda ko'taraman. Nega ko'tarmas ekanman? Va Hazrati mana Bahoddin Naqshbandni bir hikmatli so'zlariga diqqat qilinglar. Aytaykanlar: har kim bir ish bilan mashg'ul bo'ladi. Har bir inson daraxt kabidir. Foydasiz daraxt yo'q. Ta'mi har xil bo'lsa ham yo meva beradi, yo soyasida odamlar dam oladi, yo chiroyli va ko'rkamligini ko'rib ibrat nazari bilan boqqancha zavq oladi ekanlar. Mana endi G'ijduvoniy Hazratni gaplariga diqqat qilaylik. O'sha Avliyoy Kabirga bergan maslahatlari, vasiyatnoma kitoblari bor, shunda aytadilar: halol yeginki, u yaxshiliklarning kalitidir. Haromdan yiroq bo'lgin, toki qiyomatda do'zax o'ti kuydirmasin. Ya'ni haromxo'rlik, birovning haqqini yema deyaptilar. Halol kiyginki, toatdan halovat topgaysan deb o'sha halol luqmaga targ'ib qilayotganlar. Mana yana o'sha Abduxoliq G'ijduvoniyning xabar berishlaricha, o'sha Xo'ja Yusuf Hamadoniy, u kishining pirlari shunday deykanlar: halol yeb, halol mehnat qiluvchilarni do'st tutgan, xalqni halol maoshdan kiyinishga va halol mehnat bilan kun kechirishga tashviq etgan degan ekanlar-da. Xo'ja Rivgariyni mana halol luqmani qo'lga kiritish omillari va sabablarini bir tavsiya qilgan ekanlar-da, aytgan ekanlar: va andak luqmaga qanoat et. Ochlik zohidlar, zikr oriflar taomidir. Sizga Alloh taolo qay bandadan rozi bo'lishini aytaymi? Ul kishi kim mehnatga va mehnatdan kelgan ne'matga shukrona qilur. Mana xullas, demakki mana biz bugungi kunda yoshlarimizni ilm olishga va ularni kasb hunar bilan mashg'ul bo'lishga da'vat qilyapmiz. Va mana shu o'sha Naqshbandiya tariqatini shayxlari, mashoyixlari, ulamolarimizni hayotiga nazar qilsak,
ular mana shu yoshlarni xalqni ilmga ham targ'ib qilganlar. Ayni paytda kasb, hunar o'rganishga ham targ'ib qilganlar. Hatto ba'zi bir shayxlar huzuriga muridlar kelib murid bo'lishini orzu qilganida biror kasbing bormi deb so'rar ekanlar. Biror kasbi bo'lmasa, borgin, oldin biror kasbni o'rganib keyin kelgin deb haligi ularni kasb o'rganishga targ'ib qilar ekanlar-da. Demakki, Naqshbandiya tariqati o'zini mazmun mohiyati bilan bugungi kunda ham jamiyatimizda shu yoshlarimizni haligi ilmlik, amallik, bir kasb hunarga egasi bo'lib yetishi uchun albatta xizmat qilar ekanlar. Hazrati Bahodir Naqshbandga atalgan eng go'zal g'azallardan biri Muxlis Namangoniyni Tuhfatul Obidin kitoblarida dan joy olgan Naqshband nomli g'azallari. Kimki ixlos ila bo'ldi xoki poyi Naqshband, zar qilur iksir yangliq kimiyoyi Naqshband, qul ochib qilsa duo beshak bo'lurdi mustajob, chunki irdi nuri vahdattin g'izoyi Naqshband. Gardi poyin didaga surtib tabarruk aylangiz, kimki olgan bo'lsa bir soat duoyi Naqshband. Hoziru g'oyibda bo'lsa har kishi hojat talab, matalulmas irdi qilsa iltijoyi Naqshband. Begumon bo'lgay idi shohanshahu avtodlar, tushsa kimga soyai boli humoyi Naqshband. Turfaat toriki anda necha turluk dori bor, har shikastangni tuzatgay mumiyoyi Naqshband. Bir kuni ayni junun vaqti ishorat ayladi, afsari shohi topar oxir gadoyi Naqshband. Chor bog'i jannatu chashma misoli salsabil, tubidik havz oldida go'yo livoyi Naqshband. Gar olay deysang qo'lingga oxirat sarmoyasin, hujra olulmasdin avval ul saroyi Naqshband. Bilma yuzni bulg'usi simob yangliq beqaror, joni oshiqqa yetar ko'ktin sadoyi Naqshband. Dida ochgar ulsa oshiq to qiyomat zindadur, vodariga uldi deb tutma azoyi Naqshband. Avliyolar ulsani deb xoki hojat yetkurur, shunchakim zohirdadur ko'zdin fanoyi Naqshband. Qaysi birini sanga aytay qabri oshiq xonaqoh, ahli botin har damanglar hoyu huyi Naqshband. Ikki olamning balosidan najot istar isang, muxliso qil jonimolingni fidoyi Naqshband. Men mana shu Qo'qon davlat pedagogika instituti O'zbek adabiyoti kafedrasi mustaqil izlanuvchisiman. Ya'ni mana shu Qo'qon shahrida yashab ijod qilgan shoir Mirzo Xayrulloh Xo'qandiyni adabiy merosini eski o'zbek yozuvidan joriy alifboga tabdil qilyapmiz. Ya'ni mana shu Alisher Navoiy va Temurizoda Husayn Bayqarolar boshlab bergan adabiy muhit, ya'ni Hirot adabiy muhiti va undan keyingi o'ringa mana Qo'qon adabiy muhitini qo'yamiz. Ya'ni
bu yerda ham Po'latjon Qayyumiyning tazkiralarida 300 dan ortiq shoirlar yashab ijod etgan. Endi bu shoirlardan, bu ijod ahllaridan biri Mirzo Xayrulloh Xo'qandi hisoblanadi va bu inson Qo'qon shahrining Sarmazor dahasida Said Xushbegi mahallasida tavallud topishgan, jadid bo'lishgan, maktablar ochishgan, olim bo'lishgan, adabiyotshunos va xattot bo'lishgan. Endi bu Mirzo Xayrulloh Xo'qandiyni adabiy merosi, ya'ni bu kishini bayozlari Qo'qon shahridagi adabiyot muzeyida saqlanadi va bu ustozimiz, ya'ni ilmiy rahbarim, filologiya fanlari doktori professor Zebo Qobilova ustozligi ostida bu ilmiy ishni olib boryapmiz va mana shu bayozdan tabdil qilgan Masnaviyni o'qib bermoqchiman so'zim oxirida. Ya'ni Mirzo Xayrulloh Xo'qandi qalamlariga mansub Masnaviy. Ayo ey dilrabolar podshohi, erursan ishq elining chun panohi, senga arz dilimni aylab izhor, ki yozdim ushbu so'zni man muhrdor, ki ismingla saxin og'oz bo'lg'ay, sening dekkim baland parvoz bo'lg'ay, nazar qilsang bulurman ayni tillo, so'zingdan murdalar bo'lg'usi ihyo, quduming yetmasa sahro sabro bo'lg'ay, seningdek pok zoti qanda bo'lg'ay, qilib sehr jononga tavallo, ki arshol ayladim yozib bu insho, bulurmu xasta ko'nglim bir yo'la shod, ko'yingda rahim qil Mirzo malak zot. Ya'ni bizni ishimizni so'ngida shundayki, Mirzo Xayrulloh Xo'qandi devonini eski o'zbek yozuvidan hozirgi joriy alifboga tabdil qilib, mana shu xalqimiz o'qiy oladigan kitob qilib chiqarish bizning vazifamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Fozil qori g'azali Iymon kelur ijro etadi O'zganboy Mahmudov. Ey odam Alloh degin, qalbinga iymonlar kelur. Ey odam Alloh degin, qalbinga iymonlar kelur. Eslagin goh-goh o'limning, dilga insoflar kelur. Saqla qalbingni hasaddan, ham harom shubhadan. Yaxshi bo'lsang hamda pok, senga hidoyatlar kelur. Yaxshi bo'lsang hamda pok, senga hidoyatlar kelur. Ağrıtıp acizini ko'nglim, men bahodirman demam. Senga ham Alloh tomonidan katta azorlar kelur. Ağrıtıp acizini ko'nglim, men bahodirman demam. Senga ham Alloh tomonidan katta azorlar kelur. Oldi olsin otaning, ham rozi qilsang onaning. İkisi bulsa rıza, baxti saadetler kelur. Zikri Allah birle daim, qalbin quvvatlagin. Jon berar vaqtingda tilga chin shahodatlar kelur.
bo'lma beparvolamaz gel ham zakot ro'zaga yakka yotmasam go'ringda go'rga hamrohlar kelur. Ey odam Alloh degin qalbinga iymonlar kelur. Eslagin goh-goh o'limning dilga insoflar kelur. Aziz teletomoshabinlar, bugungi adabiyot kechalari, Navoiyxonlik kechalari dasturi o'z yakuniga yetdi. Sizlar bilan keyingi juma oqshomida ko'rishguncha deb qolamiz. Omon bo'linglar.